Selamünaleyküm kadirli dostlar. Sizlarga bugun o'sha bog'oz bolali ishqibozlar uchun, egizak ishqibozlar uchun hozirda sizlarga egizak qo'ylarimizni ko'rsatib o'tamiz. Bolasi 2 ta, enasining yoshi 2-chi tug'ishiga, kechardan endi o'sha 4 yasharga o'tyapti. Narxini 3 million aytilyapti, kam boriga. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Qo'shtepa tumani. Telefon nomerlarini shu ekranga qo'yib beraman. Bog'olasi ko'rib, yoqsa kelishib olishingiz mumkin bo'ladi. Mana bular. Bolalari ikkovi ham sog'lig'igan, ko'paytirmaganda ular. Mana nasi 3 million aytilyapti, narxi kam bor ekan. Dastavkalari ham bor, kelishilgan holatda.